Umidjon bolam. Ko'zimning oqu qorasi. Ishonganim, umidim. Onani yaratmasin. Senga bu sirni qanday aytaman? Qanday? Yo'q. Yaxshisi aytmayman. Oya. Rojayiz og'riyapti. Nimaga unaqa deysan, bola? Telefoningga qara. İşdan oya. Ketishim kerak. Negadir boshqachasiz-da? Yo, o'g'lim. Hammasi joyida. Shu. Rahmatli dadang. Esimga tushib ketyapti. Oya. Dadamlar har kuni meni ham esimda. Ularni sog'inaman. Har birta aytgan gaplari quloqim ostida. Hatto bugun tunda tushimga ham kirdi. Nima qila olardik, bolam? Dadangni shu kasallik yengdi. Sabr qilishdan boshqa ilojimiz yo'q. Osmon uzoq. Yer qattiq bo'lam. Endi siz o'zingizni ehtiyot qiling. Xo'p. Baxtimga siz uzoq umr ko'ring. Uning uchun faqat o'zingiz uchun yashang. Har xil narsalar o'ylab o'zingizni qiling, iltimos. Yer baxtimga siz umringiz uzoq bo'lsin. Yaxshi yapsin bo'lsa. Barno, oyimlarga yaxshi qarang. Men turdim ajon, duo qiling. Esonomon borib kelgan yo'llaring bexatar bo'lsin. Alloh akbar. Mayli. Yaxshi borib kel, bolam. Yaxshi boring. Ishingga vaqtida borgin-a. Ha. Oling aylansin. Oyi. Sog'bingiz yaxshimi? Voy, nima qilsam ekan. İçimde dert kemiryapti, bolam. Dert. Ko'p siqilmang. Menga aytinglar desa, ancha yengillashasiz. Xo'p, bolam. Vaqt soati keladi. Shu dardlarni hammasini sizlarga aytaman. Mayli, choyingizni ichingda, ishingizga kechga qolmang. Xo'p. Choy ham ichmadingiz. A, oling, biror nima yeb oling. Xudoyim. Bu yukni ko'tarib yurish menga og'irlik qilyapti. Nima bo'lganda ham rahmatli erimning vasiyatlarini bajarishim kerak. Ammo qanday qilib? Aytsam, bolamning ko'nglini og'ritib qo'ysam-chi? Unda nima bo'ladi? Nima deb o'ylashi mumkin? Bunisini ham bilmayman. Allohim, o'zing to'g'ri yo'l ko'rsat. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Rahmatjon kamni oxiratlari obod bo'lsin. Juda yaxshi inson edilar. Mahallada ham hurmatlari bor. Endi nima qilamiz? O'lim haq, Allohning irodasi. To'g'ri gapirdingiz. Nima qilay? Na, noilojman. Bu yerga sabr qilib, shukr qilib o'tiraman-da. Joylar jannatdan bo'lsin. O'rgilay. Juftingizni yo'qotgansiz. Bir o'zingiz nima qilib o'tiribsiz ekan, xabar olay deb yoningizga ko'ngil so'ragani chiqdim, o'rgilay. Rahmat. Rahmat. Boringizga shukr. Alloh sabr bersin.
Kanı dasturxon gapir. Oley, oley, dasturxonga qarang. Rahmat. Kelganingiz yaxshi bo'ldi. Shu insonni baribir ichida bir og'riqli nuqtasi bo'lar ekanda. Bu dard meni yeb adoy tamom qiladi. Sizga aytsammikin? Aytmasammikin? Yo. Aytmaganim ma'qulroq. Yo, yo, unaqa qilmang. Yuragingiz sizga ayt deyotgan bo'lsa, yuragingiz amriga quloq soling. Ayting, nima qiynayapti sizni singlim? Bu yerga bilasiz, Umidjon endi maktabga chiqqan paytlari ko'chib kelganmiz. Ha, ha, esimda. 20 yil bo'ldi-yo. Xotirangizga balli opa. 23 yil bo'ldi, qarang. Esingizda ekan-a? Kelgan yillardan beri mahallada o'ziga yarasha obro'-e'tibor topdinglar. Mahallani ibratli, namunali oilasiga aylandinglar. Hamma havas qiladi. Rahmat. Rahmat, baraka toping. Lekin biz bu yerga Umidjon sabab ko'chib kelganmiz. Nima gap? Tushunmadim. Endi opa, gap shundaki, oling dasturxonga qarang, oling. Gap shundaki, biz Umidjonni asrab olganmiz. Voy, toba. Nima? Bolalar uyidan asrab oldinglarmi? Yo'q. Aslida qaynukam ovsinimni zuriyodi. Demak, Alloh sizga farzand bermagan ekanda. A, Umidjonni bundan xabari bormi? Yo'q-da. Xo'jayinim og'ir kasal bo'lib qolganlaridan keyin shu gapni ayta olmadilar. To'shakka mixlanib yotib qoldilar. Bir kun oldilariga chaqirib, "Men-ku bu gapni o'g'limga ayta olmadim. Hali yosh. Katta bo'lib aqli kirgandan keyin o'zing aytasan" deb menga vasiyat qildilar. Ha. Yo'ki, aytmaganim ma'qulmikin? Yo, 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 yo. Unaqa qilmang. Aytish kerak. Chunki o'sha diniy tomondan ham, zamonaviy tomondan ham bola o'zim nasl nasabi kelib chiqish qayerdan ekanligini bilish kerak. Aytish kerak. Umidjon yosh bola emas. Aqli hushi joyida. Sekin yotig'i bilan tushuntirib ayting. Ikkilanmang, o'rgilay. Ikkilanmang. Qarang, hech kim shunaqa deb o'ylamagan edi. O'zingiz bolangiz deb yurgan ekanman, qarang. Toba. Rahmatjonga juda o'xshardi-da. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Yaxshimisizmi? Yo, yaxshi o'tiribsizmi? Nima o'qiyapsiz? Nima qilaman? Berkan paytim doim kitob o'qiyman, bilasan-ku. Ilmda bekorga aytilmaganda. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi borib keldingiz. Zerikib o'tiribsizmi? Ha, Xudoga shukr. Qara. Mana bu yerda nima yozilgan? Hazrat payg'ambarimiz aytgan ekanlar. Bolani 5 yoshgacha podsho tuting. 5 yoshdan 15 yoshgacha qul tuting. 15 yoshdan keyin do'st tuting degan ekan. Do'st ekanmizda. Ha, 15 yoshdan keyin do'st bo'lasan-da. Do'stmiz, do'stmiz deysiz-u, negadir yorilmaysiz? Tushunmadim.
Ne manadır benden yaşırıyorken yok şuysuz? Koy sen içi, ne mani yaşırama? Dostlar sırlaşa diyor oyu. Sırlaşa yapız ki? Yoo, bu şunçaki fikir alma şey yapmaz. Lekin... İtibar veriyip ben, ya ki menge şuna kıt yüle yaptı mı, yok rastan eydi yapman oyu. Yok, narsalarını oylap topmayken. Ne mandır ayıp geçtiğini kıt? Yapırış kem koymayısınız. Kitap okuyanı koyasam mı, yok mu? Hop, hayır. Var. Gelin yeter için. Ha kendim ayıtı biraz. Ayıta var, ayıta var. Vay bu bana kitap okuyanı hem koymaydı. Sezdi şekilli. Vay, kanda aytaman ha, kanda aytaman. Asal kızım, şeker kızım, novat kızım, menga hamroh kızım, bu kızım. Her günü Saliha xonga, Roziya xonga sizge şerbetler tayyorlab beraman. Bu sefer o'zimga. Bu jonimni tayyorlaymiz. Bu mi? Endi ana qizlar o'rgatib qo'ygan. Buni otini smuzi deydi. Smuzi? Hozir tayyorlayman. Nimaligini ko'rasiz. Tushundingizmi? Opachalaringiz bo'lganda ular menga yordam bergan bo'lardi. Siz hali kichkinasiz. O'shancha siz ko'rib turavering, xo'p? Ha. Endi yoshingiz katta bo'lgandan keyin bir kun boshingiz og'riydi, bir kun oyog'ingiz og'riydi. Mana shunaqa smuzi malhamlarni tayyorlab yeb yursak, biz ham sog'lom bo'lamiz, umrimiz uzoq bo'ladi. Hali sizlarning to'yinglarni ko'rishimiz kerak, yaxshi o'qishlarda o'qiganlaringizni ko'rishimiz kerak, qizim. Mani yaxshi ko'rasizmi? Ha. Sizlar uchun o'zimni tarbiya qilaman deb bo'lam. Yomon ko'rib qolmanglar deyman, chiroyli bo'lib yuray deyman-da. Nima endi kampir bo'lganingdan keyin bir chetga chiqib qolishing kerakmi? Yo'q. Buni qas ketmaydi. Qarab turing mana. Bu kivi, ko'rdingiz-a? Mana. Mana. Olmani ham to'g'rab olamiz. Ha, bu jon shirin chiqarmikan? Bu joningizni tayyorlagan narsalarning hammasi shirin. Olmani qattiq joylarini olib tashlayman-da, bolam. Xo'sh. Endi bularni solamiz. Ko'katlarning ichida buni petrushka deydi, juda foydalida bu, juda foydali. Buni ham solamiz. Endi yogurt solamiz. Ana, qopqog'ini qo'ydik. Ana, bolajonim hozir tayyor bo'ladi. Vay,
bizning davlatimiz ajoyib-ajoyib narsalarni ishlab chiqarganda bo'ladi. Ana tayyor bo'ldi. Bitta piyola olib keling qizim. Xo'p, bo'ladi bo'ladi. Voy mana dastyorgina. Mana bo'lgan. Pulu jonim. Voy mana yordamchim. Qani ko'raylik, nima tayyorlabmiz? Bu birinchidan tanadagi quvvatni oshiradi. Ikkinchidan sochlarimizni, tirnoqlarimizni mustahkamlaydi. Tanamizni vitaminlar bilan oziqlantiradi. Juda ham shirin chiqibdi bu jon. Yoqdimi? Ha, juda ham yoqdi. Eng asosiysi bu malham terimizni namlantirib, silliq qilib, chiroyli ko'rsatadi. Mana 60 yoshdan oshib ketgan bo'lsam ham yosh ko'rinamanmi? Ha. Shuda. 4-chidanchi bu jon. 4-chidan organizmdagi zaharli moddalarni, toksinlarni chiqaradi. Chinarli. Ana shunaqa gaplar, bolajonim. Yaxshi keldingmi, bola? Ha, yaxshi, oy. Oling, issiq nonni. Choy damlang, kelin. Ovqatingiz tayyor bo'lsa, keyin olib keling. Bering, men choy qo'yib turaman. Ishim osonmasda, bolam. Ertadan kechgacha ishlaysan-a? Ha, endi hozir ishlaydigan paytimizda, oy. Ha. Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat, bolam. Yaxshi ham kelin bor. Bu yükni ko'tarib yurish menga og'irlik qilyapti. Nima bo'lganda ham rahmatli erimning vasiyatlarini bajarishim kerak. Allohim, o'zing to'g'ri yo'l ko'rsat. Oling, oyin. Ha, hozir bolam. Uyda o'tirgan odam faqat ovqat yeydi-da, boshqa nima ham qilardi? Bolam. Daday rahmatli shu bolam katta bo'lsin deb seni o'qitdi. Yaxshi joylarga ishlasin deb senga ilm berdi. Shu otay rahmatli o'tib ketmaslardan oldin sen bilan gaplashib ichidagi dardlarini, hasratlarini sen bilan gaplashmoqchi edi. Nima haqida gapiryapsiz, o'yi, qanaqa sir? Ol, ol, bolam. Nima qilay? Endi sendan boshqa meni yonimda hech kim yo'q. Yolg'iz qoldim mana. Shu gapni aytish meni chekimga tushgan ekan, o'yi. Nima gap o'zi, bemalol aytavering. O'zi necha kundan beri boshqachasiz? Nima qiynayapsiz? Anchadan beri senga bir gapni aytaman deyman-u. Xafa bo'lasanmi deb? Oyi. Quloqim sizda bemalol. Nima gap? Mendan xafa bo'lmaysanmi? Ah. Nima gap o'zi, oyi? Nima? Dadamning katta qarzlari bormidi? To'lash kerakmi? Yo'q, bolam. Unaqa dema. Unda nega bunchalik qiynalasiz? Nima o'zi? Xudoni o'zi asrasin-a. Unaqa yomon niyat qilmagin, bolam.
gapiring eshitaman. Qanaqa sir? Bola. Meni gapimni to'g'ri tushunasanmi? Tushunaman, oyi. Gapiring, gapiring. Meni gapimni yaxshilab eshit. Bola. Biz dadaga kelamiz. Seni asrab olganmiz. Men seni tug'maganman. Nima deyapsiz o'yi? Hazillashyapsizmi? Yo'q. Hazillashganim yo'q. Seni chaqaloqligingda asrab olganmiz. Hali men asranda bo'laman. Bola. Meni ota-onam kim? Nimaga shu paytgacha menga aytmagansizlar? Bola. Ayta olmadik. Men kimni bolasiman? Nima qachon aytmoqchi edingiz? Men ota-onam kimligini bilmasdan shunda o'tib ketishim kerakmi-da? Gapiring. Meni ota-onam kim o'zi? Men kimni bolasiman, oyi? Meni qiynama. Bilmayman. Bilmayman, meni qiynama. Nimaga bilmaysiz? Kimdan olgansiz? Qayerdan asrab olgansiz? Ko'chadan topib olganmisiz? Shuncha payt indamay yurish mumkinmi? Umid aka? Nima qilay? Nima qilay? Idishlaringiz tozalayapsizmi? Ha, ojon. Ha, toza turgani yaxshi bola. Endi mehmon kelib qolsa, artishim kerak edi deb yugurib yurmaysiz-da? To'g'ri. Oyi. Yana siqilyapsizmi? Siqilganga o'xshayapman. Oyi, siz ham topib gapirasiz-da. Ko'p ham siqilavermang. Sog'lig'ingizga boshqacha ta'sir qilishi mumkin. Xo'p, bola. O'g'lim mendan xafa bo'ldi-da. Oyi, xafa bo'lsalar ham haqiqatni bilishlari kerak edi. Oyi, bir narsani so'rasam xafa bo'lmaysizmi mendan? Voy, yuragimni yorasiz-a. Tinchlikmish qilib. Oyi, shunda Umidjon akamni mehribonlik uyidan asrab olganmisizlar? Mehribonlik uydan asrab olmaganmiz. Jon kelin. Shu gap shu yerda qolsin, xo'pmi? Umidjon begona emas. Xo'jayinimni ukalarini o'g'li. Ukalarini? Adajon ukalari bormidi? Biznikiga kelishmaganmi hech? Biz ular bilan bordi keldini uzganmiz. Bu ovsinimni aytaman-da. Shu Umidjonni 9 oy shu bag'rida ko'tarib, avaylab, asrab menga tug'ib berdi. Men bo'lsa nonko'rlik qildim. Umidjonni boqib olganimizdan keyin ular bilan bordi keldi qilmadik. Shu bolani ko'rib mehri tushib qolmasin dedim. Hamma ayb o'zimda. Farzand ko'rmaganimizdan keyin Umidjonni boqib olib
kuzum ham kur bo'lib qoldi shekilli. Unaqa demang, oyi. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ha, ilohim. Aytganingiz kelsin bolam. Aytganingiz kelsin. Men ham sizga yordamlashaman, ha? Yo, o'zim qilaman, oyi. Yo'q, yo'q. Shunda bekor ham o'tiribman-u. Gaplashib, ikkalamiz bir pasta idishlarni tozalab qo'yamiz. Men ham sizga yordam beraman. A siz ham bolam qatori bolamsiz. Rahmat sizga. Ilohim, Allohim o'z vaqti soatida qizmi, o'g'ilmi farzand bersin. Hech kim tirnoqqa zor qilmasin deyman-da. Alo. Assalomu alaykum, Ma'rifat buva. Salomatmisiz? Va alaykum assalom. Hakimaxonmi bu? Ha, men qo'shningiz Hakimaxonman. Ha, ovozingizdan darrov taniyman-da, o'rgilay. Yaxshi yuribsizmi? O'zingiz, xo'jayiningiz yaxshimi? Rahmat buvajon, rahmat. Nima gap, tinchlikmi? Bilasiz, anchadan beri bo'g'im og'riqlari har yili qiynaydi-da. O'tgan yil aytgan muolajangizni qilib ha, bu sefer sizga yangi muolaja o'rgataman, o'rgilay. Yo'g'i, rahmat bujon. Aytsangiz yozib olayotgandim. Yozib oling. Qarang. 2 osh qoshiq kungaboqar yog'i, 1 osh qoshiq tuz, 1 osh qoshiq iste'mol sodasi. Bularni hammasini ketma-ketlikda bitta idishga solib yaxshilab aralash qilasiz. Undan keyin 1 osh qoshiq asal qo'shasiz. Tayyor aralashmani dokaga shimdirasiz-da, o'sha og'rigan bo'g'imlaringizga qo'yib, issiqqina qilib o'rab qo'yasiz. Ali, bu muolajani kuniga necha marta qilsam bo'ladi? Hojon? Ha, bir martada, kechasi yotishdan oldin qilsangiz, ertalabgacha oyog'ingiz o'sha malhamdan kuch olib tuzaladi. Tushundingizmi? Rahmat hojon, maslahatingiz uchun. Sağ bo'ling, sağ bo'ling. Chiqib turing, chiqib. Rahmat, voyizga shukr bo'jon. Sağ bo'ling. Mana kitobdan o'rgan olaman, hamma donishmand deb o'ylaydi. Mayli, davo topsin. Mujon aka, bo'ldi, o'zingizni qiynavermang. Baribir foydasi yo'q. Men bir sira hazm qila olmayapman. Qanaqa qilib shu paytgacha sen meni bolamsan deb aldab yurish mumkin? Ha. Haqiqatni aytmas ekan, endi nega aytdi? Eng alamlisi, men haqiqiy ota-onamga nimaga kerak bo'lmagan ekanman. Xo'p, kerak emas ekanman, nega meni dunyoga keltirishgan? Agar o'rtamizda qoladi desangiz,
bir sırrını aytaman sizga. Sen nimani bilasan? Doimdan so'ra. Ular qayerda yashaydi? Manzili qanaqa? Men qanday qilib bilib beraman? Sen meni yaxshi ko'rasanmi? Shubhangiz bormi? Bo'lmasa aytganimni qil. Qayerda yashaydi? Manzilini to'liq bilib ber, borib beraman. Hammasini tayyorlayman. Keling oyijon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling o'tiring oyi. Ha, mayli, o'tiravering. Ovqatga unnayapsizmi? Ha, maslava qilmoqchi edim. Voy, yaxshi qilasiz. Suyuq ovqat barbi yaxshida. Yordamlashaymi? Yo'q, yo'q, o'zim qilaman oyi. Aytganday. Bu Eriz Umidjon ko'rinmaydi? Yoki mendan xafa bo'ldimikini? Umid akam uyga kelayotganlari yo'q oyi. A? Lekin gaplashib turibman oyi. Uyga kelmayapti? Voy. Bu nima degan gap, a? Ko'cha-ko'yda yotib yuribdimi yo ishxonadami? A, issiqqina uyga kelib yotsa bo'lmaydimi? Ey, xudoyim ey. Oyi, qo'ng'iroq qildim. Hozircha meni bezovta qilmanglar dedilar. Ha. Shunaqa dedilarmi? Mayli. Oyi, sizdan bitta narsani so'rasam. To'g'risini aytasizmi? Tinchlikmi? Tinchlik. Umid akamni tuqqan onasi hozir qayerda? Nimasini aytay bolam? Biz oila qurganimizdan keyin farzand ko'rmadik. O'zimdan eshitgani yaxshi edi baribir. To'g'ri.
دوست اشتیب گپره ده دیده اوزیز دنشت گرمش ها اشقلب بختی بولیله مایله بولم گیم انساب بیرب قولر اشیز قلوری مایله خب مایله السلام علیکم و علیکم السلام بولم یخشی یوربسانمی اوش تور کوندن بیری کورینمیسانم ایشلارین یخشیمی یخشیمن Alo. Assalomu alaykum, Umid aka. Va alaykum assalom. Ha, Barno yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsizlar? Oyim yaxshimi? Yaxshi, tinchmiz. Umid aka, men haligi ana manzilni Telegramingizga tashab qo'ydim. Ko'rarsiz. Qana qilib aniqlading? Oyim aytdilarmi? Meni bilasiz-ku, aytdilar, aytdilar. Yaxshi. Vaqt topib borib kelaman. Xo'p, Umid aka, boringchi, ko'ring, qanaqa odamlar. Birdaniga tanishib kelardingiz. Yaxshi, ishlarimni tugatib oling, borib kelaman. Yaxshi o'tiringlar. Bo'pti, yaxshi ishlang. Ha, rahmat. Shunaqa gaplarding. Va to'g'rida. Bola sizni haqiqiy o'zimni onam deb yursa-yu, dab durustan unga bu gapni aytsiz. Ha, o'zingiz tasavvur qiling. O'rniga qo'yib ko'ring o'zingizni. Ha? Shuncha yildan keyin men seni asrab olganman, tuqqoning boshqa ona edi, desa qanday bo'lardingiz? U bechora ham hozir shu ahvolda-da. Bilmadim. Umidjonga bu gapim juda ham og'ir botdi shekilli. Men bilan gaplash u yoqda tursin. Menga ko'rinmay ham qo'ydi. Yashirinib yuribdi. Mahnisa singlim. Men sizga aytsam, vaqtni o'zi davo. Siz xotirjam yuravering. Qana qilib xotirjam yurishim mumkin? Hatto bitta joyda o'tira olmayapman ham. Siz bu yog'ini menga qo'yib bering. Ha, o'zim Umidjon bilan gaplashib hammasini tushuntirib. Baraka toping. Bir ilojini qiling, opa. Sizga quloq soladi. Mayli, bu yog'ini qo'ying. Juda asablaringiz charchabdi. Asablaringiz tinchlantirish uchun sizga bir damlama o'rgataman. Qanaqa damlama ekan? Ayting, eshitaman. Dorixonalarda moy chechak sotadi-yu mundoq karobkada. Ha, bor, bor. Ana shundan oling. Termiz bo'lsa yana yaxshi, choynikda damlasangiz ham bo'ladi. Shu moy chechak solib qaynab turgan suvni quyingda bir pas damini olsin u. Ha. Bir kunda bir piyola, bir piyoladan uch mahal ichsangiz, asablaringiz ancha joyiga keladi. Shunaqangi bir oddiy davo ham bor ekan-ku. Shuni bilmasam. Xudo xolasa, aytganingizdek qilaman. Ha, endi ha deb yig'layvermang. O'lim haq. Hammamiz bir kuni shu o'rgilay. Ha, Allohning irodasi. Rahmat. O'zingizni ham o'ylang, asabingizni o'ylang. Umidjonning umrini tilang, hali hammasini tushunadi. Tushuntirib qo'yaman o'zim. Rahmat. Oling, oling choydan, oling. Sog' bo'ling. Oling, oling. Oling choydan. Thank you.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Keling, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Uzr bezovta qildim. Eshitaman. Men Umidjonman. Adashmasam siz o'g'lingiz. Kechirasiz. Meni o'g'illarim uyda o'tirishibdi. Sizni tanimayroq turibman. Ha. Meni bir paytli Mohin Sopaga meni bolalik paytimda berib yuborgan ekansiz. Nima? Rahmatli Rahmat aka aytayapman. Adashyapsiz. Men hech kimga o'g'limni berib yubormaganman. Unda adashibman shekilli. Kechirasiz, manzilda yanglishdim. Siqilib yurganingizga foydasi bor. Ota-onani tanlash sizni qo'lingizda emas-ku baribir. To'g'ri. Lekin men hamma haqiqatni o'z onamning og'zidan eshitmoqchi edim. Ammo siz o'ylagan vaziyat bo'lmadi. To'g'rimi? Umid aka, hamma vaziyatni boricha qabul qiling. Hissiyotga berilib yashab bo'lmaydi axir. To'g'ri, lekin men bir narsaga hayronman. Nimaga o'z oyim meni tanishni istamadi? Xo'p, rishtalar uzilgan bo'lsa, bu rishtalarni men uzmaganman-ku. Senga xolis bir gapni aytaymi? Xo'sh. O'z onamni ko'raman deb talpinibman. Ularni ko'rganimda hatto bir marta bo'lsa ham yuragim chiz etmadi. Hatto ular meni onam ekanligiga haligacha shubham bor. Xo'p. Shunday ekan, nega oyjonga xafa bo'lyapsiz? Axir ular ham qiynalib ketdilar. Oyjonni biroz toblari ham yo'q. Uylaverib adoy tamom bo'ldilar. Ularni ham ko'rishni istamayapman. Yuragim sovdi qolmadan. Qanaqadir hech narsani farqi yo'q. Yolg'iz qolishni istayapman. Qanaqadir endi menga hech nimani farqi yo'qdek. Yolg'iz qolgim kelyapti. Umid aka, o'zingizni qo'lga oling. Bu nimasi? İltimos Barnova. Hozircha meni tinch qo'y. Hech kimni ko'rishni ham, eshitishni ham xohlamayman. Xo'p. To'g'ri aytasiz.
O'sha kuni Umidjon kelib ketgandan keyin juda og'ir ahvolga tushdim. Qanday qilib unga sizni tanimayman, kimsiz deb yuborganimni bilmay qoldim. Ha, shunday bo'ldi shekilli. Bolammi? Bo'ylari baland, xushro'y yigit bo'pti. O'g'sinimga yaxshilik qilaman deb hammasiga rozi bo'lganman. Hech pushaymon bo'lmang singlim. Siz dunyodagi eng katta savob yaxshilik ishni qilgansiz. A? Bir farzand odamni farzandli qilish, o'ksidan ko'ngilga malham bo'lish juda savobli ish. Lekin qarindosh urug'larning o'rtasida bordiki, degani yaxshi ish bo'lmagan. Ular hammasini Mohnisodan so'rab olgan. Ha, shunaqa bo'lgan. Qarindoshlikka aka-ukalar o'rtasidagi o'zaro mojarolar sabab bo'lib hammasiga nuqta qo'yilgan. Borizga shukr, ma'rifat bu. Shunaqa qiling. Sizga katta rahmat. Kelib juda yaxshi qilibsiz, Umidjon bolam. Bu dunyoda har kim har xil qilib sinovdan, imtihondan o'tkazilar ekan. Kimgadir kasallik berib sinaladi. Kimgadir boylik berib sinaladi, kimgadir kambag'allik berib sinaladi. Birov ota-onasi bilan sinalar ekan, imtihon qilinar ekan. Birov farzandi bilan. To'g'ri. Lekin bu jon qanday qilib o'z farzandini ya? Bilaman. Bilaman Umidjon. Hozir sizga qiyin. Siz arosatdasiz. To'g'risi men hozirgi holatimni hatto dushmanimga ham ravo ko'rmayman. Qanaqa qilib o'z farzandini? Voy, bolajonim, og'ir bo'ling. Sizga azor berganlarga silay rahim qiling. Tabassum bilan, xushmuomalalik bilan ularni kechiring, bolam. Shunaqa deysiz u. Lekin qanday qilib, ma'rifat buvi? Qanday qilib? Bolajonim, shu yuragingizdagi g'uborlarni haydash uchun bir hiyla ishlataman hozir endi. Qanaqa hiyla? Hozir onangizga qo'ng'iroq qilaman. Ovozini o'zingiz eshiting. Asli onangiz kim ekanligini shunda bilib olasiz, ma'lum bo'ladi bolam. Hozir mana. Mana. Bu balki shartmasdir. Shart. Shart. Buni qiynalib yurishingiz kerak emas bolam. Siz jim turing. Siz meni yonimda yo'qsiz. Ha, Mohnisa? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Xudoga shukr. Mohnisa? Eshitaman. Ozgina kayfiyatingizni buzaman bolam. Nima? Tinchlikmi? Ozgina noxush xabar bor-da. Gapirsangiz-chi, tinchlikman, nimaga? Oy. O'zingizni bosib oling, faqat diqqat bilan eshiting. Umidjon o'g'lingizni doktorga ko'ringan ekan, mazasi yo'q. Jigari ishdan chiqqan ekan, unga jigar berish kerak ekan kimdir. Kimdir jigaridan ozroq bersa tuzalib ketar ekan, yosh joni yang. Nimalar deyapsiz? Nimalar deyapsiz, opa? Qanaqa operatsiya? Jigari ishdan chiqibdi bolangizni. O'g'lim qani? O'g'li nima bo'ldi? O'g'li kasalxonada, menga hozir shu xabar keldi-da. Nima? Qanaqa kasal?
degan kasalmi? Jigar topishimiz kerak. Kimdir o'z jigaridan ozgina bersa, yaxshi bo'lib ketar ekan. Hozir shunaqa operatsiya yo'llari chiqibdi. Men jigarimni beraman. O'zim aylanay bo'lamda. Jonimni ham beraman, kerak bo'lsa opajon. Mohinisa, o'zingizni bosingda biznikiga tez yetib keling, maslahatlashaylik shuni. Keling. Hozir yetib boraman. Voy, qo'lim o'rgilsin bolam. Hozir boraman. Kel. Ana bildingizmi? Ha? Siz og'rinib, koyinib, o'ylanib yuribsiz bolam. Haqiqiy ona ham shunaqa qila olmaydi kerak paytda. Mana tuqqan ona emas. Bolam, boqqan ona. Jonini fido qilib, tunlarni bedor o'tkazib boqqan ona. Sizni sinash uchun o'zim o'ylab topdim shu gapni. Bolangiz kasal yo'q. Opa hazillashmang. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, otasi o'tirchi dedim. Bolamga bir narsa o'tirchi olmayman. Shuncha qiyinchilik ko'rganim yetmasmidi, bolam? Nega aytmading? Nega onaga aytmading, bolam? Majbur bo'ldim. Majbur bo'ldim yolg'on gapirishga. Majbur bo'ldim. Yolg'on. Soppa-so o'g'lingiz. Hech qanaqa kasali yo'q. Vay bolam, onang o'lsin bolam. Unaqa demang, oy. Senga bir gap bo'lsa nima qilardi? Meni o'ldirmoqchimisiz? Mohinisa, o'zingizni bosing. Hali bo'lib o'tgan voqealarni hammasini bilganimdan keyin telefonda sizga qo'ng'iroq qilib, ovozingizni eshittirib, mana o'g'lingizga hammasini tushuntirdim. Ikkilanib yurgan ekan. O'zingizni xabaringiz bor. Mana endi tushundi. Oyi, sizni yaxshi ko'raman. Meni kechiring. Vay bolam. Vay, yuragim yorib bo'lishimga oz qoldi. Lan, tani joni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. O'zingizga xizmat qilsin. Endi orzu havas ko'raman deganimda opa. Ko'rasiz, hammasini ko'rasiz. Ana, bolajonim. Umidjona, umidjona. Jonim bolam. Onangizni izlasin.